Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Jamol Ochilov. Hurmat do'stlar, Toshkent viloyati Qibray tumani Shora mol bozorining yonidagi fermaga Angus ishqozlariga mana Angus buzoqlarimizni ko'rsatgan keldik. Bugungi sanamiz 27-dekabr haftaning seyshanba buguni. Seyshanba kuni. Kelaverasizlar mana xunajillaridan qolgan ekan. Qolganlari hammasi sotilibdi. Sigir qo'yib olaman degan aka-ukalarimizga tavsiya qilamiz. Xudo xolasa mollarimiz atborni o'sha chetdan kelgan aboriginal angusni bolalari mana xunajillari. Xudo xolasa kim toza zo'rinidan chotkadan olaman deganlar kelaverasizlar. Mollarimiz jami bu yerda bir 25 tacha bor ekan. Nech kilo olasiz bular? 14 dona ekan adashib ketdim. Ichkarida. Ularni 3 oylik xunajillar. 3 oylik xunajinchalar ha bular. Ha. 3 oylik bo'lgan xunajillar mana. Hurmat do'stlar. Onasini qornidagi shu yerda tug'ilgan, toza aborigen angus. Yevropadan kelgan ha bular. Onasini qornida kelib. Yevropadan kelib, ona qornida kelib, mana shu yerda tug'ilganlari. Tozasidan deydi. Xudo xolasa mana tog'li hududlarga olib borib qo'yib yuborsalaring, bular sekin o'sib kelajakda zo'r sigir bo'ladi. Xuddi shunaqangi bolalarni mana tug'ib beradi xudo xolasa. Agar bunga bitta toza aborigen angusdan qo'yib yuborsalaring ichiga, o'shandan keyin xudo xolasa xuddi yana shunaqangi bolalardan tug'iladi. Qaytaring. Mana, bular nechta kilo chiqadi mana shular? Bular aralashib 180 kilo sigir emas. 180 kilodan quyuq suyuqga chiqib qoladi. Ha, ha. 200 kilo chiqadiganlari bor mana. Ko'pchilik aytadi mana, bu angusni hurmatli do'stlar, suyagimi og'ir bo'ladi, go'shti ham og'ir bo'ladi menimcha. Bizda o'sha jaydari mollardan ko'ra ancha og'ir yuradi. Mana shu holatiga. Taroziga chiqqanda o'zi sirasi ma'lum bo'laveradi. Yuzlarini qarang bular, yuzlarini qarang. Chista bir yangislarda mana, ko'ryapsizmi? Bular 3 oylik bo'lgan xunajinchalar. Altin qorib ketadi bular, buzoq yemaydi. Ya bular endi 3 oylik bo'ldi. Sutdan endi chiqdi-da. Onasidan ajraganiga 10 kun bo'lmadi hali. Onasidan ajraganiga mana shular, hurmatli do'stlar. Endi xudo xolasa mana kunjara, kepak, shulqa, slyoz berib, ha? Keyin o'zi sekin, o'sh baqirmay qolibdi-ku, ha? Ha, bular bo'ldi, o'rgandi. Ko'rgan bo'lsang, baqiryotdi kuni yaqinda. Endi o'sha taslim bo'ldi o'zi bular. Hozir narxlari qanchadan bular? Ularni narxlariga endi mana shu 13 tami 14 boshmi shunaqa bo'libdi. Aha. Ochlarni bir joyda oladigan odam bo'lsa, aha. Suyuq suyuqiga 8,5 milliondan so'rab turibmiz. Kami bor. Yana azroq o'tib beramiz, kami bor. Ha, bo'ldi gapi. 8,5 dan so'ralyapti ekan, hurmatlisa, kami bor ekan. Kelib shuni bir joydagi olaman desa, kelishtirib berasiz. Donalabgan farqi yo'q, sotilaveradi. Donalabgan sotilaverad, o'zi yig'adi. Endi qarang mana, hozir buni olib ko'ringlar, ko'rsatdim. Mana qanaqaligi ko'rasizlar. Mana mollar, holat, vash, yirtib o'raydigan bo'yapti, qarang. Arqalari keng-keng mollarda bular. Yetuvgan. Agar bular xudo xolasa, agar boqishga sharoit joy bo'ladigan bo'lsa, qo'yib yuboradigan bo'lsangiz, kelajakda xudo xolasa onasini o'zi ham 20 millionlik bo'lib qoladi. Tug'adi-yu bular. Ha, buni onalari 8 kilo 1 tonnagacha bo'lgan sigirlar. O'sha go'shtiga ham misol hisoblasa, narxi 20 million shuna bo'lib ketadi-da. Aynan emas bu. Endi bu unga vaqt kerak. Bular qanchada tug'ishni boshlaydi? Bular endi hali choyli buzoq, hali bular 1 yildan keyin shu qochsa kerak. 1 yildan keyin qo'ysa bo'ladi menimcha. Endi bularni 1 yilga bordoq qilib, misol uchun buqalarda semiradi, buqalardan kam semirmaydi. Lekin buni yemlab olsa ham bo'laveradi. Yemlab olsa ham bo'ladi. Foizi yaxshi bo'ladi bularni. Bularni mesning xunajirligiga nisbatan foizi ko'proq bo'ladi. Ha, yemlab buqani narxiga yaqinroq so'ydirsa bo'ladi. Buni ham? Ha. Bu buqadan arzon yuradi, lekin buqadan bar urg'ochimon arzon yuradi. Go'shiga ham sotilishida ham. Shunaqa. Har tomonlama. Ha, mana mana shu buqalarni 9 million, 10 million sotdik-da. Ha. Hozir buni misol yemlab olsa bo'ladi, ha? Yemlab olsa ham bo'ladi. Ulkin olib turib, bir 8 oymi yemga savorsa ancha zo'r bo'ladi bular. 1 yil qani 1 yil boqsa yaxshi. Yaxshi pul bo'ladi, ha? Yaxshi pul bo'ladi. Bu kelaverasizlar mana. Ichkarida mollar, buni kattalari bor edi, buqalari, ular hammasi sotilib ketdi. Faqat mana shular qoldi mana. Yurgizib yuboringchi. Faqat yurgiz, baqa olib yurganda ko'rib qo'yinglar mana, hurmatli do'stlar. Keng mollarga. O'xshor bo'ling, ketdi. To'sing, to'sing, to'sing. Ha, jonivorlar. Cho'p ketadi ular, kikka o'xshab. Ko'ryapsizmi, mol endi haqiqiy bo'ladigan mollar ekan. Ayni to'qqimlatmay turing. Ana. Yeyilganda ko'rib olinglar. Sifat bo'libdi.
Angus, aboriginal Angus'lari. Shovozlariga. Endi sekin qamib qo'ysak ham bo'ladi mana. Kelaverasizlar mollarimiz, xudo xolasa. Pullaring o'zlaringdan qaytib ketadigan bo'lyapti. Hammaga omad tilaymiz. Kelganda yebish sog'ligini ko'rib olishni tavsiya qilaman. Ishlaringga omad. Mollaring to'lib tosh kelsin uylaringda. Yurtimizdan shu osmonimiz musofir bo'lsin. Kelaverasizlar. Musofirda yurgan aka-ukalarimizga, opa-singillarimizga omad tilaymiz. Yaxshi niyatlangan Alloh yetkizsin. Kelaverasizlar. Mollar chista bo'lsinlar. Hammaga omad. Yuzlarni qaraymiz, yuzlarni. Xudo xolasa. Baraka topadigan mollar. Kelaverasizlar.